Joriy yil 1-may sanasining 1-yarmida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 2044 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Natijada 378 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 350 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 1 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 207 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 12 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, 4 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.